Farangiz oldidan chiqdim va mana bunaqa уходовый narsalar olib oldim. Mana bu krem вообще One Love borku, shunaqa zo'r, yuzni oqartirib, увлажнять qilib, dog'larni ketkazadi. Man ancha yildan beri ulardan olaman именно shu kremni. Hozir mana bunaqa qilib o'zlarini brendi ostida chiqaribdilar. Qoyil lekin Farangiz. Mana Meza krem, bu прям oqartirib beradi yuzni, dog'larni ketkazadi. Bu 100%, chunki man o'zim ishlatganman bundan. И tonik oldim. Bu tonik makiyajdan oldin, уход qilishingizdan oldin mana shuni bitta artib yuborasizda, keyin o'sha уход laringizni, meykaplaringizni qilsangiz, effekti zo'r bo'ladi. Прям yaxshi narsa. И labga увлажняющий balzam oldim. Labim mana bu gerpes chiqqanidan ozgina mana bu неувлажненный bo'lib turadi, увлажнять qiladi, keyin такой розовенький qilib labni chiroyli qilib beradi.